Zamonaviy konstitutsionalizm, milliy va xorijiy tajriba. Ayni mavzudagi xalqaro konferensiya turli mamlakatlarda konstitutsionalizmning rivojlanish tendensiyalarini aniqlash va tahlil qilish. Bu boradagi milliy va xalqaro tajribani qiyosiy o'rganishda muhim hamda qulay platformaga aylandi. Inson huquqlari bo'yicha milliy markaz, barqaror rivojlanish markazi va Davlat va huquq instituti Yevropa Ittifoqining O'zbekistondagi delegatsiyasi hamkorligida tashkil etilgan mazkur forum tafsilotlari navbatdagi lavhada. Huquqiy islohotlar jamiyatdagi rivojlanish va yangilanish jarayonlari bilan bevosita bog'liqdir. Agar xalqaro tajribaga nazar tashlaydigan bo'lsak, konstitutsiya va qonunlar davr shiddati va talabi, islohotlar va xalq ehtiyojidan kelib chiqqan holda doimiy ravishda takomillashtirib boriladi. Bugun dunyoda hech bir konstitutsiya ilk qabul qilingan tahririda saqlab qolinmagan. Birgina 19-asrda dunyoning 90 ga yaqin davlatida konstitutsiyaviy islohotlar muvaffaqiyatli amalga oshirildi. 57 ta davlatda yangi konstitutsiya qabul qilindi. Meksika, Yangi Zelandiya, Braziliya, Shveysariya, Avstriya, Isroil, Chili, Kolumbiya, Gruziya va Hindiston konstitutsiyaga eng ko'p o'zgartirish va qo'shimchalar kiritgan 10 ta davlatlar sirasiga kiradi. Mahalliy tajribaga to'xtaladigan bo'lsak, harakatlar strategiyasi doirasida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining 21 ta moddasiga 9 marotaba 32 ta o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Yana ham aniqroq aytadigan bo'lsak, globallashuv, raqamlashtirish, iqlim o'zgarishi va jadal o'zgarib borayotgan davr talabi asosida mamlakatni yanada modernizatsiya qilish, tinchlik, barqarorlik va milliy mustaqillikni mustahkamlash borasida o'ta dolzarb yangi vazifalar qo'yilayotganligi ta'kidlandi. Qadrli konferensiya ishtirokchilari, ushbu tadbirda qatnashayotganimdan xursandman va Yevropa Ittifoqi vakillarini taklif qilganingizdan minnatdorman. Biz uchun konstitutsionalizm muhim ahamiyatga ega va qonun ustuvorligi Yevropa Ittifoqining asosi hisoblanadi. Amalga oshirilayotgan o'zgarishlar dasturining markazida demokratik islohotlar, tarkibiy o'zgarishlar va demokratik normalarning hayotga tatbiq etilishi kabi muhim masalalar turibdi. Aytish joizki, qonun ustuvorligini ta'minlash iqtisodiy o'sishning asosiy katalizatoridir. Yana bir jihat, huquqiy ishonch bor joyga xorijiy investitsiyalar kirib keladi. Bunda jarayondagi islohotlar muhim ahamiyatga ega. Samarali sud tizimi, qarorlarning ijrosi o'z o'rnida ta'minlanishi biznes muhitiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Konstitutsiyaga o'zgartirishlar kiritish chog'ida xalq manfaati, davlat va jamiyat tomonlarining fikrlari shaffoflikda ko'rib chiqilishi lozim. Shundagina demokratik tamoyillarga asoslangan islohotlar ko'zlangan natijani beradi. Yangi O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasida mamlakatni modernizatsiya qilishning 7 yo'nalishi bo'yicha 50 dan ortiq kodekslar, qonunlar, strategiyalar, konsepsiya va dasturlar ko'zda tutilgan 100 dan ortiq boshqa tashabbuslar ilgari surilganligi ko'rsatib o'tildi. Shu o'rinda barchani qiziqtiradigan bir savol, ya'ni bu gal O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining aynan qaysi moddalariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritiladi? Anjumanda mazkur savolga javob bo'ladigan yo'l xaritasini ishlab chiqish yuzasidan batafsil axborot berildi. Xalqaro anjumanda taniqli siyosatchilar, yirik huquqshunos olimlar, xalqaro ekspertlar tahliliy ma'ruzalar bilan ishtirok etib, ularda asosiy e'tibor hozirgi davrda turli mamlakatlarda konstitutsionalizmni rivojlanish tendensiyalarini aniqlash va tahlil qilish, bu boradagi ilg'or mahalliy va xalqaro tajribani qiyosiy o'rganish, shuningdek asosiy qonunimizni jamiyatdagi real voqelikka, shiddatli demokratik islohotlar mantig'iga moslashtirish, yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasi uchun mustahkam huquqiy poydevor yaratish masalalariga qaratildi. Assalomu alaykum. Bugungi anjumanda dunyodagi mamlakatlar konstitutsiyalarini o'zgartirish, ularni tahlil qilish, qanday o'zgartirishlar kiritish xususida qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'lmoqdamiz. Konstitutsiya yaratish, uni tuzilishi va mohiyati to'g'ridan to'g'ri mamlakat taraqqiyoti, imidji, transformatsiya jarayonlari bilan bevosita bog'liqdir. Undagi asosiy tamoyil bu inson huquqlarini rivojlantirish va jamiyatni barqaror taraqqiyotidir. Shu o'rinda konstitutsiyaviy islohotlar juda muhim ahamiyatga ega ekanligini ta'kidlash kerak. Nima uchun? Chunki konstitutsiyaviy normalar kambag'allikni qisqartirishga, davlatni boshqa yo'nalishlardagi siyosatini isloh qilishga asos bo'lib xizmat qiladi. Shuningdek, bu me'yorlar jamiyat hayotini nafaqat ijtimoiy-iqtisodiy, balki barcha sohalarga to'g'ridan to'g'ri ta'sir ko'rsatadi. Shu bois konstitutsiyani puxta va mukammal yaratilishi demokratik davlat uchun katta ahamiyatga ega. Yana bir muhim va asosiy jihat bu O'zbekiston prezidentining elektorat takliflarini umumlashtirib belgilagan 9 ta yo'nalish bo'yicha asosiy qonunni takomillashtirishga qaratilgan ustuvor vazifalar. Mamlakatdagi islohotlarni konstitutsiyaviy huquqiy poydevorini mustahkamlashga xizmat qilishi aniq misollar bilan tushuntirib berildi. Haqli savol tug'iladi. Bu huquqiy islohotlar bizga nima beradi?
Avvalo, inson sha'ni va qadr qimmati yo'lida tamoyili ustuvorligini ta'minlashga imkon yaratiladi. Qolaversa, bu mamlakatda demokratik islohotlarni sifat jihatidan yangi bosqichga olib chiqadi. Yangi O'zbekistonni qurishlikni yurtimizda 3-renessansga poydevor yaratishlikni bosh maqsad qilib qo'ygan ekanmiz. Bu degani mana shu jamiyatimizning huquqiy poydevori bo'lgan bosh qomusimiz, konstitutsiyamizga ham mana shu uzoqni ko'zlangan maqsadlarimizdan kelib chiqib o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishligi bu tabiiy hol. Qolaversa, muhtaram prezidentimiz mana o'sha konstitutsiyamiz kuniga bag'ishlangan bayramda ham buning asoslarini sanab o'tdilar. Inson qadri ustuvor bo'lgan jamiyatni biz yaratmoqchimiz. Bu degani konstitutsiyamizda ham aynan mana shu inson qadri, inson manfaatlari ustuvorligini ta'minlash tamoyili, bosh tamoyil sifatida qaralishi taqozo etiladi. Bugungi kunda amaldagi konstitutsiyamizda davlat, jamiyat va shaxs munosabatlari uchligi nazarda tutilgan bo'lsa, bugun mana shu inson qadri ustuvorligini ta'minlash uchun endi birinchi o'rinda inson, ya'ni shaxs, fuqaroning manfaatlari, keyin jamiyat, keyin davlat munosabatlari, ya'ni mana shu munosabatlarning o'zi ham konseptual jihatdan yangilanishi taqozo etilmoqda. Bu konstitutsion o'zgartishlarni talab qiladigan bitta o'zgartish. Anjuman ishtirokchilarining fikriga ko'ra, hozirgi vaqtda ko'pgina rivojlangan davlatlar global iqlim o'zgarishini hisobga olgan holda o'z konstitutsiyalariga maxsus ekologik bo'limlarni kiritmoqdalar. Bu borada Fransiya, Rossiya va boshqa Yevropa davlatlarining o'z ekologik xaritalarini konstitutsiyaning tarkibiy qismi sifatida qabul qilish borasidagi tajribalari e'tiborga sazovordir. Shu bilan birga, ko'plab davlatlar 4-sanoat inqilobiga qadam qo'yayotgan sharoitda O'zbekistonning raqobatbardoshligini amalda ta'minlash, shuningdek, axborotlashgan jamiyat shakllantirish maqsadida davlat tomonidan axborot texnologiyalari va raqamli konstitutsiyaviy institutlardan foydalanishni qo'llab-quvvatlashning huquqiy asosini mustahkamlash zarurligi dolzarb deya hisobladilar. Xalqaro konferensiyada shu va boshqa muhim masalalar yuzasidan fikr almashilib, tegishli tavsiyalar, aniq vazifalar ilgari surildi.